Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, chaqqonmisizlar? Mana shu fasad degan nima degan narsa deb so'rabsizlar. Joyning sirtidan ishlanadigan narsa shu fasad degan narsa. Mana fundamentga, so'qilga uriladigan narsa yana shu narsalar. Mana yuqoridan uriladi mana joyning sirtina. Issi narsa, qishda issi narsa, yozda joyning iching salqin chiqarmay turadigan narsa. Mana shu fasad degan narsa shu. Demak, mana to'rtmushli kvadratli narsalar bor. So'qilga mana bunday oq цвет da bunday narsalarimiz bor. Чёткий. Shu narsalar chiqarib boshladik. Hamza, men shu hammamiz chiqarib boshladik, xudo xohlasa. Mana joyi tayin turibdi hozir, xudo xohlasa shu joyda boshlayverajaqmiz. Oz qolib turibdi. Metr kvadrati 120 ming so'm. Puluna kelsak. Kelib qiziqsanglar, telefon nomer yozib tashlab qo'yaman. Ko'rasizlar.